Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan 1-modul 3-darsimizdamiz. Tayanch harakatlanish sistemasini o'rganib chiqamiz. Qani boshladik. Tayanch harakatlanish sistemasi 2 qismdan tashkil topgan. Bular bizning suyaklarimiz va muskullarimiz. O'zi mavzuning nomi ham aytib turibdiki, bizning demak suyaklarimizning tuzilishi, muskullarimizning tuzilishini biz 2 video darslik orqali sizlar bilan o'rganib chiqamiz. Skelet. Skelet bu inson tanasidagi ma'lum bir suyaklarning jamlanmasidir. İnsan tanasida umumiy hisobda 206 ta suyak bo'lib, shundan 36 tasi tog' suyaklar tashkil qilsa, 85 tasini, ya'ni 170 ta juft suyakdan iborat bo'ladi. Bu yerda masalan peshona suyagimiz bitta bo'lib, demak tog' suyaklar guruhiga kiradi yoki yanog'imiz 2 ta, demak juft suyaklar guruhiga kiradi. Suyaklar inson tanasida quyidagi vazifalarni: tayanch, ya'ni ichki organlarimiz va mushaklarimizga tayanch berib turish vazifasini bajaradi. Bundan tashqari himoya qilib turish, masalan, miya qutisini bosh skeleti himoya qilib turadi. Ko'krak qafasi esa o'pkani, yurakni himoya qilib turadi. Yoki chaniq skeleti bu siydik ayrish a'zolarini va jinsiy organlarni himoya qilib turadi. Yoki qon hosil qilish vazifasi. Bizda qon hujayralari, ya'ni eritrositlar, leykotsitlar va trombositlar suyakning qizil ilik qismida hosil bo'ladi. Yoki suyaklar o'zida tuzlarni to'plab turish, ya'ni tuz deposi vazifasini ham albatta bajaradi. Suyaklar joylashgan o'rniga ko'ra quyidagi guruhlarga ajraladi. Bular bosh skeleti, ko'krak qafasi, umurtqa pog'onasi, qo'l-oyoq skeletlariga ajraladi. Birinchi bosh skelet. Bosh skelet 2 qismdan tashkil topgan. Miya qutisi va yuz suyaklaridan iborat bo'ladi. Umumiy hisobda boshda 23 ta suyak bo'lib, shundan 8 tasi miya qutisida joylashgan. Masalan, tepa suyagi 2 ta, bitta peshona, panosomon suyak, bitta ensa suyagi va 2 ta chakka va bitta g'alvirsimon suyaklar umumiy 8 ta suyak miya qutisi suyaklarini tashkil qiladi. Yuz skeleti esa pastki jag', yuqorki jag', burun, yanoq va dimoq, yana boshqa suyaklardan tashkil topgan bo'ladi. Umumiy yuzda 15 ta suyak mavjud. Umumiy 23 ta suyak bosh skeletini hosil qilib beradi. Umurtqa pog'onasi. Umurtqa pog'onasi insonning asosiy tayanch a'zosi bo'lib, umurtqalardan tashkil topgan bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, har bir umurtqaning 3 ta qismi mavjud. Bular umurtqaning tarasi, umurtqaning o'simtalari. Har bir umurtqada 3 tadan o'simtasi bo'ladi va umurtqa teshiklaridan tashkil topgan bo'ladi. Mana shu umurtqalarning tanasi birlashib umurtqa pog'onasini hosil qiladi. Umurtqamiz umumiy 33-34 ta bo'ladi. Shundan 7 tasi bo'yinda joylashgan, 12 tasi ko'krakda joylashgan, 5 ta bel umurtqasi, 5 ta dumg'aza, 4 ta yoki 5 ta dum umurtqalardan tashkil topgan bo'ladi. Umurtqa teshiklari birlashib orqa miya kanalini hosil qiladi va mana shu kanalning ichida orqa miyamiz joylashgan bo'ladi. E'tibor berib qarang, umurtqamiz ma'lum bir tekislikda emas, ma'lum bir egikliklar bor. Masalan, deylik, bo'yindagi egiklik umumiy tanaga nisbatan biroz oldinroqda joylashganligi uchun bu bo'yin egilmasi lordoz deb ataladi. Bu oldinga egilish degan ma'noni anglatadi. Ko'krak qafasi, ya'ni ko'krak umurtqalari biroz orqaga bo'rtib chiqqan, bu kifoz deb ataladi. Belda ham albatta lordoz bor, dumg'aza desa kifoz. Umumiy 2 ta lordoz va 2 ta kifoz egikliklari umurtqa pog'onamizda har bitta insonda tabiiy holatda bo'ladi. Bu chaqaloq tug'ilgan paytda bo'lmaydi, keyinchalik hayotining ma'lum bir davrlarida hosil bo'ladi. Ko'krak qafasi. Ko'krak qafasi 12 ta ko'krak umurtqasi, ya'ni orqa tomondan 12 ta ko'krak umurtqa, ikki yon tomondan 12 juft, ya'ni 24 ta qovurg'a va bitta to'z suyagidan tashkil topgan. Umumiy 37 ta suyak birgalikda ko'krak qafasini hosil qiladi. Qovurg'alarimiz 3 ta guruhga ajraladi. Bular 7 juft chim qovurg'a, 3 juft soxta qovurg'a va 2 juft yetim qovurg'alardan tashkil topgan bo'ladi. Bizda 1-chi qovurg'adan to 7-chi qovurg'acha bo'lgan qovurg'alar to'z suyagiga birlashganligi uchun chim qovurg'alar deb ataladi. Bular umurtqa pog'onasiga ham to'z suyagiga ham birikkan. 3 juft, ya'ni 8-chi, 9-chi, 10-chi qovurg'alarimiz bular to'z suyagiga o'zaro 1-chi tog'aylar yordamida birlashib 7-chi qovurg'aga birlashadi va keyin to'z suyagiga birikadi. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri emas, balki 7-chi qovurg'a orqali to'zga birikkanligi uchun ham soxta qovurg'alar deb ataladi. 2 juft 11-chi, 12-chi qovurg'alar umurtqa pog'onasiga biriksa-da, lekin to'z suyagiga birikmaganligi uchun qorin muskullarining orasida erkin holatda turadi va bu yetim qovurg'alar deb ataladi. Qo'l skeleti. Qo'l skeleti 2 ta qismdan tashkil topgan. 1-chi qismi kamar. Qo'lning kamar qismi bu qo'lni harakatga keladigan erkin qismini tanaga birlashtirib turish vazifasini bajaradi. Bular
ikkita kurak va ikkita umruq suyaklaridan tashkil topgan bo'ladi. Ya'ni har bir qo'limizda bittadan kurak va bittadan umruq suyaklari bo'ladi. Erkin qismi bu qo'lning harakatchan qismidir. Bular ikkita yelka, ikkita bilak, ikkita tirsak, 16 ta kaft usti, 10 ta kaft va 28 ta barmoq suyaklaridan tashkil topgan bo'ladi. Kaft usti suyaklari har bir qo'lda 8 tadan bo'lib, bilak uzuk ham deb ataladi. Kaft suyaklari esa har bitta qo'lda 5 tadan bo'ladi. Barmoq suyaklari har bitta qo'lda 14 tadan bo'ladi. Bizda birinchi barmog'imiz 2 ta suyakdan tashkil topgan bo'lib, lekin qolgan barmoqlarimiz 3 ta suyakdan iborat bo'ladi. Oyoq skeleti. Oyoq skeleti ham qo'l skeleti singari 2 ta kamar va erkin suyaklardan tashkil topgan bo'lib, kamar skelet 2 ta chanoqdan tashkil topgan. Lekin har bitta chanog'imizning o'zi aslida 3 ta yonbosh, qov va o'tirg'ich suyaklardan iborat bo'ladi. Bu yerda 3 ta suyak birlashib bitta yagona chanoqni hosil qiladi va 2 ta chanoq ikki yon tomondan birlashib bitta yaxlit kamar suyagini hosil qiladi. Ko'rib turibsiz, ikki yon tomonda ikkita chanoq suyaklari dumg'az umurtqalariga birikkan bo'ladi. Erkin suyaklarga ikkita son, to'rtta boldir, tizza, 14 ta kaft usti, 10 ta tovon va 28 ta barmoq suyaklarini tashkil topgan bo'ladi. Xuddi qo'lnikiga o'xshab tuzilgan oyoq skeleti ham erkin qismi qo'lnikidek bir xil. Suyaklarning birikishi. Suyaklar birikishiga ko'ra 3 ta guruhga ajraladi. Harakatchan, yarim harakatchan va harakatsiz. Harakatsiz suyaklar o'z ikki xil chokli va choksiz suyaklarga bo'linadi. Suyaklar harakatchan birikkanda ma'lum bir bo'g'imlar yordamida birikadi. Masalan, qo'l va oyoqning kalta va uzun naysimon suyaklari bo'g'imlar yordamida harakatchan birikkan bo'lib, har bitta bo'g'imning 3 ta qismi mavjud. Bu bo'g'imning yuzasi. Ikkita suyakning yuzasi ma'lum bir miqdorda tog'ay bilan qoplangan bo'lib, bu suyaklarning ishqalanishini kamaytiradi va bo'g'imni o'rab turadigan kapsula bor. Bu kapsulaning vazifasi bo'g'imning ichidagi suyuqlikni saqlab turadi. Suyuqlik esa bo'g'imning ishqalanishini kamaytirib, qo'llarning va oyoqlarning erkin harakatga kelishini ta'minlab beradi. Yarim harakatchan birikadigan suyaklar umurtqa pog'onasi suyaklaridir. Bu suyaklarimiz, ya'ni har bir umurtqalarning orasida ma'lum bir tog'aylari bo'lib, bu tog'aylar umurtqani bir ma'lum miqdorda harakatga keltirish vazifasini bajaradi. Suyaklarning chokli birikishiga miya quti suyaklari misol bo'ladi. Bu yerda suyaklar choklar yordamida birikkan. Choksiz birikadigan suyaklarga chanoq, dumg'aza va yuz suyaklari misol bo'ladi. Suyaklarning ichki tuzilishi. Suyaklar ustki tomondan periost, ya'ni suyak usti pardasi bilan qoplangan bo'lib, bu pardaning vazifasi suyaklarni enaga o'stirish, suyaklarni oziqlantirish vazifasini bajaradi. Periostda ko'p miqdorda qon tomirlar va nerv tomirlar, limfa tomirlar joylashgan bo'ladi. Suyaklarning ichki qismida qizil ilik va g'ovak qismlarida sariq ilik bo'ladi. Suyaklarning qizil iligi bu suyakning g'ovak qismida joylashgan bo'lib, qon hosil qilib berish vazifasini bajaradi. Sariq ilik esa suyaklarning g'ovak qismida bo'ladi, yog'simon modda bilan to'lib turgan bo'ladi. Qizil ilik bu qonning hujayralarini eritrosit, leykotsit va trombotsitlarni hosil qiladi. Sariq ilik faqatgina naysimon suyaklarda mavjud. Suyaklarning tuzilishiga ko'ra 4 ta guruhi mavjud bo'lib, bular naysimon, g'ovak, yassi va g'arbirsimon suyaklardir. Ko'rib turgan jadvalingizni albatta o'zingiz uchun saqlab qo'ying va suyaklarni yodlab olishni, ya'ni qaysi suyak soni nechtadan ekanligini yodlab olishni albatta unutmang. Suyaklarning shakllanishi, ya'ni suyaklarning o'sishi. Suyaklar iniga va bo'yiga o'sadi. Suyaklarning bo'yiga o'sishi bu suyakning ikki chetki qismidagi ko'rib turgan tog'ayizga bog'liq. Mana shu tog'aylarning o'sishi hisobiga, ya'ni yildan yilga qalinlashib borishi hisobiga suyaklar bo'yiga o'sadi. To'g'ri 25-20 yoshimizgacha. Suyakni o'rab turgan parda, ya'ni periost pardasining qalinlashishi esa bu suyaklarning eniga o'sishini ta'minlaydi. Demakki, suyaklarning eniga o'sishi bu ikki chetidan, ya'ni suyaklarni tashqaridan o'rab turgan periost suyak usti pardasiga bog'liq bo'lsa, bo'yiga o'sishi esa suyaklarni o'rab turgan ya'ni ikki chetidagi tog'aylarga bog'liq bo'ladi. Suyaklarning o'sishi uchun gipofiz bezining oldingi bo'lagidan chiqadigan somatotrop gormoni muhim ahamiyatli bo'lsa, bundan tashqari D vitamini va kalsiy tuzlari suyaklarning shakllanishi muhim ahamiyatli bo'ladi. Suyaklarning sinishi ikki xil ko'rinishda amalga oshadi. Ular ochiq va yopiq sinishlardir. Suyak yopiq singanda suyakning sinig'i teri butunligini buzmaydi, ya'ni terini yirtib tashqi muhitga chiqmaydi. Ochiq singanda ko'rib turganingizdek, suyak sinig'i terini jarohatlaydi va tashqi muhitga chiqadi. Ochiq sinish birmuncha xavfli bo'ladi,
Sababi teri butunligi buzilganligi uchun bu yerga infeksiya tushish ehtimoli juda ham katta bo'ladi. Qo'l-oyoq skeleti singanda taxtakach bilan bog'lanadi. Ya'ni qo'lni o'sha singan qismi taxtakach bilan siqib bog'lanib, qo'lning sinig'i harakatga kelishiga yo'l qo'yilmaydi. Agar taxta topilmasa, qo'lni tanamizga bog'laymiz. Agarda oyoqlarni bog'lash uchun taxta topilmagan holatda esa sog'lom oyoqni singan oyoqqa qo'shib bog'lab, harakatsizlantirilgan holatda shifoxonaga yuborishimiz kerak bo'ladi. Qovurg'alar singanda esa chuqur nafas chiqariladi va biror mato bilan siqib bog'lanadi. Va bunda bemor yuzaki nafas oladi, qovurg'alar umuman harakatga kelmaydi. Umurtqa pog'onasi singanda bemor ustiban holatda yotqiziladi va shifoxonaga ko'chiriladi. Miya qutsiz suyaklari singan kishi esa miyasi, ya'ni bosh qismi biroz balandroq holatda yotqiziladi, lekin harakatga keltirmaymiz, ya'ni o'zimiz mustaqil shifoxonaga olib bormaymiz, chunki bunday qilishimiz miyasiga qon quyilishiga sabab bo'lishi mumkin. Qon quyilish esa o'z navbatida bemorning o'limiga olib keladi. Demak, sizlar uchun video darsligimiz tushunarli va manfaatli bo'ldi deb o'ylayman. Endi ikkinchi qism video darsligida esa muskullarning tuzilishini o'rganib chiqamiz.